toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi va UzReport tv navbatchilik qismi ko'rsatuvining yangi sonini taqdim etadi assalomu alaykum inson salomatligiga jiddiy ta'sir ko'rsatuvchi psixotrop dori vositalarining noqonuniy savdosiga qarshi kurash bugun ichki ishlar organlari xodimlarining asosiy vazifalaridan biridir ilk lavhamiz shu haqda tezkor qidiruv xizmatining ma'lumotlariga ko'ra chilonzor tumanida spark rusumli transport vositasi haydovchisi va yo'lovchisi xolislar bilan ko'zdan kechirilganda 53 dona Zardex kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalari topilib ashyoviy dalil sifatida olingan shundan so'ng gumonlanuvchilar bilan o'tkazilgan surishtiruvlar davomida kuchli ta'sir qiluvchi dorilar kimdan olingani ma'lum bo'lgan tezkor tadbir davom ettirilib boshqa bir gumonlanuvchi ham qo'lga olingan uning yoni va yashash manzili xolislar bilan ko'zdan kechirilganda katta miqdordagi bir ming to'qqiz yuz o'ttiz to'qqiz dona zardex kuchli ta'sir qiluvchi dorilari topilgan ta mazkur tadbir davomida uch nafar gumonlanuvchidan jami bir ming to'qqiz yuz to'qson ikki dona bahosi yuz million so'm bo'lgan zardex dori vositalari ashyoviy dalil sifatida olingan mazkur holat yuzasidan o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining ikki yuz ellik birinchi piim birinchi moddasi uchinchi qismi bilan jinoyat ish qo'zg'atilib ehtiyot chorasi sifatida qamoqqa olish tanlangan poytaxt ichki ishlar bosh boshqarmasi xodimlari tomonidan giyohvandlik vositalarini zakladka ko'rinishida tarqatayotgan shaxslarga qarshi tezkor tadbirlar olib borilmoqda hozirgi lavhalarimiz shu haqda. sergeli tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tezkor qidiruv xizmati xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida joriy yilning 1 mart kuni tonggi 3:00 nol lar atrofida 28 yoshli shaxsning yonidan 8 ta o'tkir hidli oq rangli qizil o'ramga o'ralgan narkotik modda topildi guvohlar yordamida topilgan vositalar rasmiylashtirib olindi danielni so'zlariga qaraganda bu moddalarni u telegram ijtimoiy tarmog'i orqali olgan

tarqatayotgan vaqtimda qo'lga olindim sergeli tumani daryo bo'yi ko'chasida o'n bir joyga zakladka yo'li bilan yashirib qo'yilgan giyohvand modda vositalari tezkor qidiruv xizmati xodimlari tomonidan aniqlanib rasmiylashtirib olindi toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi ekspert kriminalistika markazi tomonidan o'tkazilgan tekshiruv xulosasiga ko'ra danieldan rasmiylashtirib olingan ushbu moddalar sintetik narkotik apvp ekanligi tasdig'ini topdi mazkur holat yuzasidan jinoyat kodeksining ikki yuz yetmishuinchi moddas beshinchi qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan daniel ismli shaxsga nisbatan qamoqqa olish ehtiyot chorasi tanlanib hozirgi vaqtda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda hurmatli fuqarolar turli aldov usullari bilan ish taklif qilayotgan shaxslar yoki internet tarmoqlaridagi xabarlarga ishonmang oson pul topishni maqsad qilib oxir oqibat panjara ortida o'zingizga joy topasiz eslatib o'tamiz qonunga binoan bu turdagi jinoyatni sodir etganlik uchun jinoyatchi 10 yilgacha ozodlikdan mahrum qilinadi uchtepa tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi jinoyat qidiruv bo'limi va patrul post xizmati profilaktika xizmati xodimlari tomonidan tumanda tezkor tadbir olib borildi unda katta miqdordagi sintetik giyohvandlik vositalarini olib yurgan shaxs qo'lga olindi va tergovga jalb qilindi dastavchik ish chiqdi shunga registratsiya bo'ldim pasportimni jo'natdim ishlab ko'rdim narkotikligini boshida men bilmaganman keyinchalik oshkor qildi Kechirishingizni so'rayman ota onamdan hamma qarindosh urug'lardan mana shu yurtda yashayotgan aholidan hammasidan bu qilgan ishimdan juda pushaymonman ta'kidlash o'rinliki ichki ishlar <feyyazlar> organlari xodimlari tomonidan olib borilgan tezkor tadbir sabab kimyoviy usulda olinadigan giyohvandlik vositalarining tarqalishi oldi olindi gumonlanuvchining aytishicha giyohvandlik vositalarini tarqatgani evaziga u pul olishi kerak edi ammo buzoqning yugurgani somonxonagacha deganlardek, u qo'lga olindi va qilmishlariga javob beradi mazkur holat yuzasidan o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining ikki yuz yetmish uchinchi moddasi beshinchi qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib ayblanuvchiga nisbatan qamoqqa olish tarzida ehtiyot chorasi qo'llanilgan va hozirgi kunda jinoyat ishi yuzasidan tergov harakatlari davom etmoqda hurmatli hamshaharlar va poytaxtimiz mehmonlari mahallangizda giyohvandlik va psixotrop moddalarni sotilishiga guvoh bo'lsangiz bir yuz ikki raqamiga yoki profilaktika inspektoringizga murojaat qiling shaxsingiz sir saqlanadi zahri qotilga qarshi birgalikda kurashaylik 2024 yil 23 fevral poytaxtimizning uchtepa tumani soat tungi 1. mazkur hududda xizmat olib borayotgan post patrul xizmati xodimlari o'zini shubhali tutgan fuqarolardan birini to'xtatib shaxsiga aniqlik kiritdilar va avtomashinasini xolislar ishtirokida ko'zdan kechirdilar bu jarayonda bir ming to'qqiz yuz to'qsoninchi yilda tug'ilgan rustam ismli shaxsning spark rusumli avtomobili salonidan o'tkir hidli shubhali bir nechta modda og'irlik o'lchovchi elektron tarozi va bir qancha magnitlar borligi aniqlanib rasmiylashtirib olindi internet magazini zakaz qilib pul to'lab yubordim adresni berdi manga uchtepa tumanda joylashgan ekan lokatsiyasi bilan keldim ko'targan paytim oldim İ... yonlarini qaraganda yana bitta такой qizil avda chiqib keldi magnitda polietilenda ikkalasini oldimda mashinaga o'tirganimda pps xodimlari kelib to'xtab tekshirishganda narsalar chiqib keldi dastlabki tergov jarayonida ma'lum bo'lishicha rustam bundan avval ham jinoyat sodir etgan bo'lib chiqdi ikki ming yigirma birinchi yilda sud tomonidan unga uch yil muddatga ozodlikni cheklash jazosi tayinlangan o'shanda u o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining ikki yuz yetmish oltinchi moddasiga ko'ra aybli deb topilgan edi ayni vaqtda fuqaro o'talmay qolgan besh oyu yigirma to'qqiz kun ozodlikni cheklash jazosidan muddatidan ilgari shartli ravishda ozod qilinib erkinlikda yurgan bo'lgan boshqa bu yerga qaytmasligiga va'da beraman o'zim uchun oilam uchun bu yerga boshqa qaytmasligim bu yo'lni oxiri voyligini baribir pushaymonman qilgan ishimdan toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi ekspert kriminalistika markazi xulosasiga ko'ra fuqaroning avtomashinasidan topilgan moddalar nol butun yuzdan yetmish ikki gramm gashish bir butun yuzdan to'qson besh gramm mefedron va nol butun yuzdan yetmish olti gramm geroin giyohvandlik vositalari ekanligi aniqlandi hozirgi kunda rustam ismli shaxsga nisbatan jinoyat kodeksining ikki yuz yetmish oltinchi moddasi ikkinchi qismi a bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi tanlangan hozirgi kunda tergov harakatlari davom ettirilmoqda bugun yurtimizda bilib bilmay jinoyat ko'chasiga kirib qolgan shaxslarni avf etish ularni jamiyatga qaytarish kabi kechirimlilik siyosati davom etmoqda bunday insonparvarlik rustamni ham chetlab o'tmadi ammo u o'ziga tegishli xulosa chiqarish o'rniga yana jinoyat ko'chasiga qadam bosdi berilgan imkoniyatni o'z qilmishiga ko'ra qo'ldan boy berdi bu voqeada xulosa chiqarish har kimning o'zidan biz esa eslatib o'tamiz qonun ustuvor jinoyatga esa jazo muqarrar toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi ogohlantiradi hurmatli yurtdoshlar avtomobilingizni bir zumga bo'lsada qarovsiz qoldirmang kalitni o't oldirgichda qoldirish avtomobil o'g'irlanishiga sabab bo'ladi qimmatbaho buyumlar fikri buzuq kimsalarning e'tiborini tortadi darrov chiqaman degan tushuncha sizga tashvish olib kelishi mumkin jinoyatga sharoit yaratib bermang ogoh bo'ling davlatimiz rahbarining topshiriqlari asosida bugungi kunda rahbarlarning sayyor qabullarini o'tkazish an'anaga aylangan poytaxt ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan ham poytaxt tumanlarida sayyor qabullar muntazam ravishda o'tkazilib kelinmoqda bugun biz chilonzor tumani dilobod mahalla fuqarolar yig'inidamiz bu yerda fuqarolar tuman sektor rahbarlariga va toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi boshlig'iga -boş o'z murojaat va masalalarini ochiq oydin bildirishmoqda o'tkazilgan xalq bilan muloqotga poytaxt tumanlaridan jami 44 nafar fuqaro qirq yettita masala bilan keldi quvonarlisi shundaki 22 ta muammo sayyor qabulning o'zida yechim topdi 15 ta masala yuzasidan mas'ul shaxs belgilanib muammoni hal qilish uchun muddat berilgan bo'lsa 10 nafar fuqaroga huquqiy tushuntirish berildi murojaatlar turlicha tibbiy muolaja moddiy yordam ishga joylashish oliy ta'lim va muddatli harbiy xizmat uchun shartnoma puli va boshqa masala va muammolar yuzasidan bo'ldi yuragim <imitim> ikki ming o'n yettinchi yilda hindistonda prezidentimiz shavkat miromonovich portali yordamida kardiovertor apparat qo'yilgan shu mana shu apparatni almashtiradigan vaqti ham kelib qoldi o'shani hammasini tushuntirdim allohga shukur rahmat kattakon muammolarim yechilyapti allohga shukur sayyor qabulda fuqarolar o'z murojaati yuzasidan tuman hokimi va sektor rahbarlariga ham murojaat qilishdi ochiq tarzda o'tgan sayyor qabulda hech bir fuqaro hech bir murojaat chetda qolmadi mahalla doirasida hal qilish imkoni bo'lmagan murojaatlarni mahalla yettiligi mana shunday qabullarda yechib olish imkoniyatiga ega bo'lishmoqda o'g'lim masalasi bo'yicha kelgundim armiya masalasiga allohga shukr ijobiy hal bo'lyapti iloyim shu mutasaddi rahbarlarga rahmat ijobiy hal qilib berishdi toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan tumanlarda sayyor qabullar davom etmoqda sizlarga yetkazmoqchi bo'lganlarimiz shulardan iborat edi o'zingizni ehtiyot qiling xayr